Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizani kuzatib boradigan aziz obunachilarimiz. Bugun biz mana keldik mana sizlarga Spitamin nohiyasini Oqtepa qishlog'iga keldik. Biogomiz biznesini 2-3 xil variantda boqish usulini ko'rsatib va unda qanday daromad topish bo'yicha sizlarga barcha yo'l-yo'riqlarni ma'lumotlarni berish uchun keldik. Videoroligimizni oxirigacha ko'ringlar. Biz hammasini aytib o'tganmiz. Agarda biror kimga shu chuvalchanglardan yoki bo'lmasa biogomizdan kerak bo'lsa ham sotiladi. Telefon nomerlarini ekranga yozib qo'yganmiz. Plus o'zlarining kanallari bor. Kanallarini opisaniga yozib qo'yamiz va Instagram sahifalari ham bor. Ularni ham yozib qo'yamiz. Ko'ringlar videoroligimizni akalar. Bitta-bitta like'ni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Biz hammasini o'qib, qo'limizdagi iloji boricha hammasiga javob berishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam bugungi videoroligimizni boshladik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Men chuvalchangga qiziquvchilar uchun mana joy tayyorlagandik chuvalchangga. Chuvalchang boqish uy sharoitida qanday chuvalchang boqishni ko'rsatib o'tamiz hozir. Mana joy tayyorlagandik, stejkaga joy tayyorlaganmiz. Stejkaga joy qilish uchun oldin tayiga shag'al tashlaymiz. Mana shebanka. Mana bu yerda. Demanda qilib shag'al tashlab ustiga keyin biz go'n tashlaymiz. Latta yoyib keyin go'n tashlaymiz. Shtobi suv yaxshi ketish uchun. Mana chuvalchanglarimiz. Mana shuni boqishda biz go'nlarni bunga yelab beryapmiz. Go'mizni sifati yaxshi bo'lishi uchun go'mizni. Nimalarga yelab beryapmiz? Mana nimani go'miz sifati? Zichligi. Zima chuvalchanglarni zichligi. Bunda ana 1 gram oshiqcha go'ngi yo'qda mana molda go'ngi katta kattasi yo'q mana barisi bu chista go'mis mana sifati zo'r mana chuvalchanglarni zinchligi. Men zinchligi chuvalchanglar zinchligi ko'payib ketganligi uchun biroz maydalashgan bu yerda. Buni ajratish vaqti kelgan o'zi. Chuvalchanglarni ajratib olamiz. Mana. Endi bu tarafda mana yangicha usul qilganmiz o'zimizni dehqonchi usulda mana xaraklar qilib bu yerda ham endi boqyapmiz mana. Mana hozir siz qo'ygansiz, tagidan suv chiqib ketadi. Ha, bag'dan buni tagida setkasi bor buni. Ha. Tagi setka suv endi pastiga oqib ketaveradi oshiqchasi. Aha. Biz suv sepib turamiz, suv oshiqchasi oqib ketaveradi. Bu yerda ham mana go'mizimiz sifati mana. Bunga barchasiga biz go'nda yelab beramiz. Go'nda yelashni ham qo'yib o'tamiz hozir davomida roligimizni. Mana 1 gram oshiqcha go'ng yo'q, barchasi chista go'miz. Mana sifatini yaxshi bo'ladi. Hozir bitta usul, bu ikkita usul, yangicha usulingiz bor-da, yana bitta bodringiz, uni ham ko'rsatsangiz odamlar qiziqadi. Bu yerlarni endi qoplarga boqishni ham yo'lga qo'yganmiz mana. Ular shuncha joyda reklama qilib, men ularni ko'rgan yo'q edim. Hay, odamlar qilsa ham bo'lar ekan mana qopda boqishni ham. Qopda boqish. Bu ham yaxshi ketyapti hozir. Mana bir mayda qilib tashlaymiz, chuvalchani tashlaymiz. 5 kunda bir mayni ustiga 15 santimetr, 10 santimetr qilib go'ng yoyib boraveramiz. Agar maqsad 1 kvadrat biron kim agar qiziqib sotib olsa, nechta qopda bo'ladi bu yerda? Nechta qopga tarqatsa bo'ladi? Kattaroq bittasini 10 ta qopga tarqatsa bo'ladi. Ha, 1 kvadratda? 1 kvadrat. Agar maqsad odamlar qopda boqmoqchi bo'lsa, qop bilan agar sizga bo'lsanglar yoki bo'lsanglar boqishsa bo'ladi. Mana 3 ta variant sizda bor. Go'mizni tayyorlikda sotiladi ham. Mana shunday qoplarga joy qilmoqchi bo'lsa mana bizki bu 1 metr emas, 8.08 kvadrat bo'ladi-da, buni hisoblasak. 1ga 1 bo'lsa 1ga bu 70-80 chiqadi. Mana shuning bitta 1 kvadratda endi qoplarga 10 ta qopga tarqatsa bo'ladi bu ham. Tarqatsa bo'ladi. Ya'ni mana bularda ham go'm nimamiz juda ham yaxshi ketyapti. Zichliklar ham bir ko'rsatib. Mana zichlik chuvalchanglar. Zichliklar yaxshi nikin. Agar xaridorlar klientlar chiqsa, zichligim bundan ham chotki qilib beramiz. Narx navolarini aytib o'tsangiz. Narx navolari endi bittasi 1 kvadratini 1000 so'm deyapti hozir. Ha, 1000 so'mdan yana shu kanallarni karafkasida. Ikkita banan karafka bo'ladi. Ko'chlar menga boshqacha yaxshi qilib bersa. Mana mana yaxshi yaxshilarimiz bor. Yaxshi yaxshida 8 tasini 1 kvadrat deb hisoblaymiz. 8 ta yaxshi qilib beramiz bir. Narxni ola masalan yana arzonroq bo'ladi. Yana shu kanaldan ko'rib aloqaga chiqsalaring yana skidkalarni o'xshatib berishadi. Hozir bu sizlarga gomusini chuvalchang narxini aytishdi. Endi gomuslari ham bo tayyor. Gomusning narxi qancha aka? Gomusning narxini kelib oluvchilar uchun 3 so'm deyapmiz. 3 so'm. Agar ko'proq tonnabiga ko'proq olaman, yana kelishamiz. O'zi dehqonchiliklar tugab qoldi. Odamlar endi yerga o'g'it solish kerak. Gomus solar uchun bo'lsa,
aloqaga chiqib mana bemalol olaverasizlar. Yana nimalar bo'lsa tushuntirib o'tsangiz bo'ladi. Bir gram nimasi yo'qda mana bunga yangi go'ng solganmiz. Mana betida mana go'ngini ham katta kattasi yo'q. Chuvalchinglar uchun qancha go'ng mayin bo'lsa, go'ngisi sifati shuncha yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Biogomus afzalliklarini o'zi hamma biladi, roliklarda ko'rib o'tgan. Endi ko'pchilik ko'rib olgan biogomus sifatini endi sifat qancha yaxshi bo'lsa, natija shuncha yaxshi beradi. Ha, go'ngning sifati qancha yaxshi bo'lsa, o'zimiz sinab ko'rganimizcha natijalar zo'r bo'ladi. Tajribada o'tgan ancha, shuning uchun 3 ta variantda boqib ko'rgansiz. Bu boqishni o'zi shunday bo'ladi, hamma xil boqadi. Bitta chuvalchangimiz biroq ko'payishini aytib o'tsak. Mana chuvalchangimiz haftasida bir haftaga tuxum qo'yadi. 7 ta kami 5 ta 7 ta tuxum, shu tuxumdan chuvalchang chiqadi. Ha, hozir chiqqan chuvalchang nimalari yana? Chuvalchangga shu tuxumdan chiqqani bir oy ichida yana o'shalar tuxum qo'yayotgan darajaga yetib boradi o'z kattalashib. Hozir sizga bitta savollar aka, mana siz bitta 3 ta variantda boqqan ekanda, siz hozir 1 kvadrat chuvalchangni olib turib, qaysi variantda boqsa ko'proq tezroq tayyor bo'ladi va ko'proq foyda bo'ladi? Ko'proq tayyor bo'lsa, qop usulimizdagi hozir juda ham tez ketyapti mana. Mana shu qoplarga solganmiz, hech qancha nima bo'lgani yo'q. Shu 1 kvadratimiz necha oyda 10 kvadrat bo'ladi shu qop usulida? Qop usulida 2 oyda agar go'ndi mayni bizga o'xshab yela berilsa, mana shu 2 oyda mana shumiz balandligi 1 metrda qoplarimiz. 2 oyda to'yilishi kerak mana shu qoplar. Qop baland 1 metrgacha to'lib qomiz bo'ladi. Qomiz bo'ladi. Chuvalchang ham ko'payadi. Chuvalchang ham ko'payadi. 10 kvadrat bo'ladi, 10 ta qopda. 10 ta qopdan 10 kvadrat chuvalchang oladi. Bu usulda bo'lsa necha oyda tayyor bo'ladi shuncha kvadratdagi? Buni ham biz hozir bundan kam-kam tashab borganmiz. Bu ham 2 oy, 2 yarim oy, 3 oyda tayyor bo'ladi. 2 yarim, 3 oygacha. Buniki suroqi qancha buniki? Bu ham xuddi shunday, bir xil. Bu ikkovniki bir xil, taxtacha bilan tagi sal dehqoncha usullar. Dehqoncha shag'al tashab. Shunaqangi, shuni bir aytib o'tsa odamlarga sal tezlashtirib. Agar qopni boqasa, unisi juda ham yaxshi joyda ham qoram bo'ladi. Endi ko'rdim-da men ancha bir ikkita joyda reklama qilganingizni ko'rgan edim, shunga endi ko'rdim. 2 oyda 1000 so'mingizni olsangiz agar. Agar joyim kichkinaroq, menga kichkinaroq joy desa, mana uy sharoitida oddiy kichkina joy ichidan biz. Qancha kvadrat chiqmaydi, mana shu mana 10 ta qopni joylashtirganmiz. 1 kvadrat xuddi shunday bo'ladi. 1 kvadrat yoyganmiz, ha. Bu hozir necha kunlik natija bu? Necha kun bo'ldi tashaganingizga? Bunga hozir 15 kun bo'ldi. 15 kunda shuncha bo'ldi. 15 kunda shuncha bo'ldi. Bu endi chuvalchang mana yana ko'payib boryapti. Ha. Ko'paygan sari endi bundan vaqt tezlashaveradi yana. Ha, bo'ldi, tushunarli. Yana savollar bo'lsa, nomeringizni qo'yib o'tamiz bizlar. Savollarni telefon qilib berishaveradi. Endi tushuntirib o'tamiz. Endi hozir borib go'ngni tayyorlashni ko'rsatamiz. Mana go'ngni tayyorlaganmiz. Mana kompost qilyapmiz. Kompost usulida deydi buni. Endi kompost qilib tayyorlab, bu ichidagi nimalari qizib, namlab uyib qo'yganmiz biz mana. Bu ichidagilari mana qizib o'zi nimasi kuyib ketgan mana xas qushlari. Xas qushlari, ha. Bu ichidagi mana shu kompost usulida mana ichidagi mayda hasharotlari, tuxumchalari, o't uruqlari bari kuyib ketadi. Buni deb turibki, biz buni mana setkadan yig'lab mayni o'tkazganmiz mana chuvalchanglar uchun. Tayyor oziqa. Oziqa. Bu chuvalchanglar uchun oddiy qilib aytsak, bu yem. Yem, ha. Molga yem berganda biz mayni go'ng tayyorlaganmiz mana. Mana shuni endi chuvalchang, bu tayyor buni chuvalchanglarga solamiz. Endi buni biz hozir mayni yig'langan, buni bir marta yuvamiz. Yuvishni endi afzalligini aytib o'tsak, agar yuvmasdan bersa ham bo'laveradi, kimda agar nima qilmasa. Yuvmasdan bersa ham bo'ladi. Faqat chuvalchanglar bunga sekin moslashadi. Ha, yuvilmagan go'ng. Yuvilmagan go'ng. Yuvilganga sal tezroq. Yuvilganga endi uni tezroq. Masalan, yuvilgan go'ngga 2 kunda moslashsa, yuvilmaganga necha kun? Yuvilmaganga 1 hafta vaqt ketadi. 1 haftada sekin u moslashadi, o'tadi. Agar yuvilgan go'ng bo'lsa, 2 kun, 3 kunda moslashib o'zi. Yuvish qanday bo'ladi? Shu yuvishdan shu yuvish mana shu turishida mana mana shu turishida. Shuni ustidan suv sepib yopamiz, tayyor shunda oqib chiqib ketadi bu. Ha, shu yuvish hisobi bo'ladi. Yuvish bo'ladi. Agar buni bir xillar tushunadi, yuvish uchun qanday qilib yuvamiz? Shunda, shunda bir aytib o'tdi. Shuni ustidan suv quyamiz, tamom. Ha, shu oddiy usul ekan. Oddiy usul. Keyin maqsad odamlar go'ngi bor. Qurigani bor-da, buni kompost bo'lmagani bor. Uni ham ilab qilsa shunda tezroq natija erishsa bo'ladi yoki obязательно kompost qilish kerakmi? Kompostga endi vaqt ketadi qancha? Bunga vaqt ketadi. Agar kompost qilmayman, vaqtim ozdekan bo'lsa, shundayda qurigan go'ngda yelab yuvib bersa ham bo'ladi.
Tamam, şimdi Fakat kayın. endi günde şu namaz kılmasa gerek. Sivis gün kılmasa kuruk gün Ha, bulsa kuruk gerek. gün bulsa bu la. Koyunu ka bu meyde. Uyduken bu la de. Uyan sab katro onge mononun ki karaganda sekin rak maslaşadın. Ha, doğru. İyi yakşı gün çoğalçın ölçü maşı uzun istim. Çorba mallarını, kora mallarını günge. Şimdi kayın ki bana üsullarını kursatı bu çiftekele. Kimde kira olsa, nomerlerini şu iki rengi bozup koyalımız. Adresini eti butkanımızda şu Spitemin nohyası, Oktepe kışlağıdır. Kilasıyla bana masahat kalıp o bari hamesini urgatı birişleri bile satı uğraşınız mümkün bana. İtibarlar için bana katta rahmat. Kamçiliyle bu ise komentarı diye ustaların yani bize bundan keyin çıkarıştı. Harekat kalıp şu kamçiliyle kımasından çıkaramız ekledim. Tayyor gomuslarımız. Bana yılangan tayyoru. Bana kuruşunu mümkün bana sıfatı hem yakışı. Sıfatı yakışı iken. Maaşı gönüllerimizde kelebi olsa 3 somondan da yapıyoruz. Eğer kubru oku oluyor üçler için yine geliştiririz. Geliştirip bir amızda. Evet. Aynı karafkaya çoğulacak yine tayarlakamız. Maaşını karafkalarda iki de karafkamız. 40 adıra toplanadı mı? Ve çoğulacak yine de zinçliği mi? Zinçliğini kuruyla bana. Of. Karakat kılamız kinet için zinçliğini bundan kubu yatırıp erişim. Doğru. Kirası onu bitti diyen bana tayyor. Çoğalacağın tayyor gomuzla bu bitti bana. Yaram tayyor bu gomuzla. Tamam.